Damas yoregan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Damas yoregan obunachilarimizga 2004-yilda ishlab chiqarilgan Damas va mana yana Damas yoregan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Mana yana Damas yoregan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Mana yana Damas yoregan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Varianti ham bor. Variantiga ham bor. Boshdan qanchasini bersa? 45-50 million bersa qolgan varianti beriladi. Aha, 45-50 bersa qolgani variantiga ham kelsa bo'ladi. Mana Damas yoregan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Mana yana Damas yoregan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Damas yoregan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Mana yana Damas yoregan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Damas yoregan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Mana ular yozib qo'yganlar to'g'ri. 2019 probeg 47 000 km masofani bosib o'tgan ekan. Balonlarimiz yumshoq balon taqilgan ekan. Hop, salonni bir ko'raylik. Mana salon eshik afishkalari. Polik chiqol bor, baram o'rnatilgan avtomashinaga. Rullarni ko'rib turamiz, chanlar qo'yishdi. 47 000 probeg mana. Hop, salonda qo'shimcha yana antrador o'rnatilgan ekan. Shumkasi yo'q? Gaz balonchi bormi? Metan. Metan qo'yilgan. Metan qo'yilgan. Qana? Poliklar, chiqollar bor, limon qilingan. Hozir metanni ko'rib o'tamiz. Mana metan ham turibdi joyida. Kraskasi toza? Toza kraska. Narxi? Narx 76 deyapmiz. 76 million narx qo'yishyapti. Variantiga? Varianti yo'q, faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdiki? Jarqo'rg'onniki. Jarqo'rg'on tumani avtomashinasi. Nomerlaringizni aytib qo'ying. Nomerlarimiz 99-447-28-31. 99-447-28-31. Tushunaymi? Keyin 90-569-23-25. 90-569-23-25 raqamlari mana. Hammasi to'liq ko'rinish. Damas yoregan obunachilarimizga 2004-yilda ishlab chiqarilgan Damas bor. Hop, balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan. Salonni hozir narigi tomondan kelasak. Mana, nomerlari bo'lib chiqqan bor, dinomon qilingan avtomashinaga. Oldi sistemasini ko'rib turamiz. Salonimiz mana tom qismlari. Hammasi yaxshi holatda turibdi. Gaz balonlar qo'yilgan? Ha, metanga. Metan gazlari bor. Kiming tor mana. Kraskalar qanday ekan mana? Kraska yo'q, orqa kapotdirmaydigan olmacha kraskasi. Orqa kapotda mana olmachagina kraskasi bor deyapti. Narx qancha bo'lyapti? Narx qancha bo'lyapti aka? 39 million narx qo'ysa, varianti? Varianti yo'q, faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdiki? Sho'rcha tandir tumani avtomashinasi. Nomerlaringizni berib qo'ying. 91 kodi bilan. 94 kodi bilan. 464 0800 raqamlari. Mana yana Damas yoregan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Hop. Balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan 12lik qisqa balonlar ekan. Mana bu taraflaridan ko'rinishi. Linonlar qilingan avtomashinaga. Mana salon eshigi afishkalari. Hop, linon chiqilgan ekan, to'g'ri. Probeg qancha bo'lgan? 54 000. 54 000 km masofani bosib o'tgan. Metani bor? Bor. Metani bor. Hozir ko'rib o'tamiz. Mana orqa tomonda metani. Tomondan to'g'ri ko'rinishi. Motorlarda boshqa hech qanday kamchilik yo'qmi aka? Aha, hamma joyi javob deyshab. Narx qancha bo'lyapti aka? 65. 65 million narx bo'lsa, varianti bormi? Hozirroq muddat bo'lsa, bir oygacha kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni berib qo'ying.
97 kodu olan. 191 16 95. Qayerda ekan? Denovda o'zining avtomashinasi. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2010 yilda ishlab chiqarilgan Damas. Hop, balonlarimiz. 12 lik diska balonlar. Yangi. Salonni ko'rsak. Salon eshigi shkaflari polik chiqol. Hammasi bor, linon qilingan. Rullarni ko'rib turamiz. Rullar o'zgartirish qilingan. Probeg qancha bo'lgan? 20 218000 ekan. 218000 km masofani bosib o'tgan. Metani bor-a? Motorlarda kamchilik yo'q-a? Javoblar. Qadimos karobka hamma joyi. Toza, karoshkalari ham toza ekan-a? Tamom, ko'rinishi. Narx qancha bo'lyapti aka? 55 million narx qo'sha. Varianti bormi? Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdiki? Denovda o'zining avtomashinasi. Savdosi qanchagacha bo'lib qoldi bermagansiz? 47 million bo'ldi. Qancha? 47 million bo'lib qoldi savdosi, berishmagan. Tepasi bilan kelsa bo'ladi. Nomeringiz? 97 kodi bilan 351 48 18. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Damas. Hali yangi sasenda turibdi. Balonlarimiz Zavodskiy, o'zining balonlari ekan. Salon eshigi shkaflari mana polik chiqol. Polik bor, chiqol yo'q avtomashinada. Probeg 20000 km masofani bosib o'tgan. Xo'p, salonimizda etak boshqa o'zgartirish yo'q. Mana orqa tomonda ham poliklar qo'yilgan. Mana orqa tomon sidena, mana tom qismlari, hammasini ko'rishlari. Hali yangi sasenada turibdi. Balon bormi yo'q, zapas balonlar turibdi. Gaz balon o'rnatilmagan. Kraskasi toza buni. Og'oli yurmagan ekan. 20000. 20000 yurgan avtomashina. Narx qancha bo'lyapti aka? Narxi 75. 75 million narx qo'shgan. Varianti? Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Nomerlaringizni berib qo'ying aka. Telefon nomerini aytaring. 99 kodi bilan 423 8150. Savdosi qanchagacha bo'lgan? Savdo 70 bo'lgan. 70 bo'lyapti, 70 dan tepasi bilan kelsa bo'ladi. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2012 yilda ishlab chiqarilgan Damas. Mana balonlarimiz, yumshoq balonlar taqilgan. Yangi balonlar. Mana eshigi shkaflari. Polik chiqolimiz hammasi bor, linon qilingan avtomashinaga 210000 probeg bo'lgan avtomashinada. Metan bor, uzr. Ha, tepa tom qismlari mana. Tomonlarni ko'rsatib o'tsak. Metanni ko'ramiz. Mana orqa tomon ko'rinishlari. Mana orqada temir metan. Ha, qo'llarni ko'rsa. Qo'llarni tak sonlari. Narx qancha bo'lyapti? 55 million narx qo'shgan. Varianti? Variant yo'q, faqat narx qisqa kelsa bo'ladi. 5 million o'tmasa, yetmasa agar kutib turishga bor avtomashina. Savdosi qancha bo'ldi? 50.5 bo'ldi. 50.5 bo'ldi, berilmadi. Tepasi bilan kelsa bo'ladi. Nomeringiz? 99 lik. 99 kodi bilan 377 8022. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Damas. Hop, balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan. O'rtasida sen. Aka qo'shib turasiz. Qo'shni qaysi kana? Qanday kana le? Denov mashina bozori. Denov mashina bozori? Ha. Mana salon eshigi shkaflari poliklarimiz bor, ham bor, linon qilingan avtomashinaga 110000 probeg bo'lgan. Hop, tepa tomonlarini ko'rsatamiz. Shunkamiz yo'q. Tepa tom qismlari mana. Surxon media yuribdi-mi? Yuribdi. Qayerda shu? Bilmadim o'zi. Surxon media. Mana yon tomondan. Ko'rinishi. Hop. Ostki tomon mana metallarni ko'rib turamiz. Kraska tozami aka? Ha? Kraska tozami?
Motor, adavoy zadni emas. Hammasiga javob. Narx qancha bo'lyapti? 60 million narx qo'shgan avtomashinaga. Variantiga ham bormi? Faqat naqd bo'lsa kelishda bo'ladi. Savdosi qanchagacha bo'ldi aka? Savdosi qancha bo'lib qoldi? 52 million bo'lib qoldi savdosi. 52 millionga berishmagan tepasi bilan kelishda bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. Telefon nomer 93 93 qoldi ulan. 072 48 72 raqamlar. Denovda kim aka bu? Denovda kimmi? Denovda o'zining avtomashinasi. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Damas. Balonlarimiz o'zining Zavodskiy balonlari turibdi. Balonni ko'rsak. Salon eshigi shikkalari mana. Olib polik qo'yilgan, chuqur qilinmagan avtomashinaga probek 40 ming kilometr masofani bosib o'tgan. O'zi esa mana o'ziniki. 40 ming kilometr. Halol yurgan probek. Mana belkalari. Hop, orqa tomonlari. Orqa tomonda ham poliklarimiz bor hammasi. Orqasidan ko'rsatsak mana. Tomonlari. Mana metallari avtomashinada. Zapas balonlar tushmagan. Zapas balonlar ham bor, tushmagan. Bor, bor, ha, qo'shib berdi. Aha. Narx qancha bo'lyapti? 74 million deyapmiz. 74 million narx qo'shgan. Varianti ham bormi? Varianti ham bor. Variantiga ham bor. Boshdan qanchasini bersa? 45-50 million bersa qolgan variantiga beriladi. Aha, 45-50 bersa qolgani variantiga ham kelsa bo'ladi, ha? Aha, nomeringiz? 97. 97 qoldi ulan. 532. 532. 35-33. 35-33 qayerdagi edi aka? Qumqo'rg'on tumanidan. Qumqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Damas so'ragan obunachilarimizga 2010 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasini ko'rib turibmiz. Ha, balonlarimiz. Bu Zavodskiy balonmi? Zavodskiy balonlari. Ha, salon eshigi shikolari linon qilingan ekan. Zinalarni ko'rib turibmiz, sichqonlarni. Probek 164 ming kilometr masofani bosib o'tgan avtomashina. Tepa tomon tom qismlari mana. Zadni mos xadova hech qayerda kamchiligi yo'qmi aka? Mana. Bu tomonlardan to'liq ko'rinishi. Orqa tomonlari mana. Xo'p, mana metani ham bor avtomashinada. Kraskasi toza aka? Kraska chaqqa chuqa bor, petna. Petna metallari bor ekan chaqqa chuqa. Narx qancha bo'lyapti? Narxi 50 million deyapmiz. 50 million narx qo'yishgan. Varianti bormi? Faqat narx bo'lsa yechib bo'ladi. Savdosi qancha bo'ldi? 45 bo'ldi ertalab. 45 bo'ldi ertalab berishmagan. 45 dan tepasi bo'lsa kelishsa bo'ladi. 45 ga ham berib olasizmi telefon qilsa? Tepasi bo'lsa kelishsa bo'ladi. Aha, nomeringiz? Telefon nomer. 97lik. 97 qora bilan. 536. 536. 2610. 2610. Qayerda keldi? Bu Qarshiga keldi. Qarshi tumani avtomashinasi. Dokumentda hech qanday muammo bo'lmaydi? Dokument o'tkazib beriladi, xohlasa general, xohlasa o'tkazib. Hammasi dokumentda hech qanday kamchilik bo'lmaydi.